Salom hamma rayderlarga. Bugun shunaqa elektroskuter deymizmi, velik deymizmi, qaysi oilaga mansubligi ham noma'lum. Basharalari yo'q, yonlari ham yo'q. Yarmi yo'q bo'lib ketgan. Bilmayman nima deyish ham. Xullas akalar, mana shunaqa запчасть larga nimadir kerak bo'lsa, mana bunaqa mana kontrollerlar bor. O'ziga tushadiganlarni ham topishinglar mumkin yokida ko'pida mana bunaqa oltitali batareyaga taxlangan bo'ladi. Mana bunaqa batareya kerak bo'lsa yoki orqa крыло lar kerak bo'ladigan bo'lsa, mana bunaqa tishlab olinganmi, yulib olinganmi, nimadir detallar kerak bo'lsa, bitta profil отметка qilib ketaman, shunga aloqaga chiqishinglar mumkin. Mana bunaqa ruchkalari ham yo'q. Xorlangan qizmi bu? Nima edi bu?